Mandarinlar necha pul ekan? 135. 135 so'm Xitoydagi. Ha, olmalarimiz Olmalar Ozarbayjonlik. 155. Bular ikki qator. Ozarbayjonlar ancha ishlayapti o'zimizda baribir. Ha, qo'ziqorinlarni qancha beryapsiz? Qo'ziqorlar 1000 so'm. 1000 dan. Ha, cherilar? Cherilar 400 so'm kilosi. 1000 necha kilo bu yerda? 3 kilo. 3 kiloligi 335 so'mdan. Cherida qancha dedingiz? Cheri betkasi 900 so'm Betkali kilosi. 900. 450 so'm bunisi. 450 bu. Bu pomidorlar qayerdaki ekan? Turkmaniston. Turkmanistonlik. Ha, Turkmaniston ham mana korzinada bejirim. Bular qancha beryapsizlar? 200 so'm. 200 so'mdan. Bu apelsinlarchi? İç qizillari 220. 220. Qayerdaki bu? Turkiyaniki. Salomat bo'ling aka. Mana xurmolarchi Ozarbayjonniki. Ozarbayjonda 160 dan. Bu pomidorlar ham Turkmanistonniki, ha? Turkmaniston. Mana nimasi yaxshi kelyapti, kachествоsi ham. Biz mana o pomidorlarimizni yashidagini shunaqa kazinalarga yoki go'fa kadorlarga o'tkazsak bo'ladimi aka? Endi o'tkazish jarayonigacha qiyinchilik bo'lib qolsa kerak, chunki unga ko'z o'rganib qo'yganda. Yoki yashiklarni mana o darajada manday qilib chiqarsak-chi bejirim. O'zimiz bir prидумать qilib imенно bu Turkmanistonda ko'chirishimiz shart emas. O'zimiz yangilik yaratsak. Yangilik yaratsak unda ha.